Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun biz sizlar bilan aktiv va passiv voice mavzusi haqidagi ma'lumotlar va qoidalarni o'rganib olamiz. Qani boshladik. Umumiy qilib gapirganda, ingliz tilida voice grammatik kategoriya hisoblanadi. Ya'ni siz ingliz tilida tuzayotgan gaplarning egasi va ish harakati o'rtasidagi bog'liqlikni ifodalaydi. Va bu ingliz tilida aktiv va passiv voice'ga bo'linadi. Lekin farqi shundaki, active voice'da ish harakatning gapning egasi amalga oshiradi. Misol uchun, Bobur wrote a letter yesterday, ya'ni Bobur kecha xat yozdi. Bu gapimizda Bobur ish harakatning egasi, ish harakat esa xatning yozilishi bo'ladi. Bu gapimiz xatni kim yozganiga, ya'ni subjectga urg'u beradi. Shunaqa vaziyatlarda active voice yordamida siz gaplar tuzishingiz mumkin. Passive voice'da esa biz e'tiborimizni ish harakatini qabul qilib oladigan objektga qaratamiz. Misol uchun the letter was written yesterday. Bu gapimizda xat ish harakatini qabul qilib oldi, ya'ni xat yozildi. Urg'u xatni yozilganiga tushadi, ya'ni uni kim yozganiga emas. Bundan tashqari biz shuni ayta olamizki, passive voice bilan gaplar tuzganimizda biz gapimizning ish harakatiga urg'u beramiz va ish harakatning egasini eslatib o'tishimiz shart emas. Misol uchun the robber was arrested last night. Ya'ni o'tgan tunda o'g'ri qamoqqa olindi. Biz bu gapimizda o'g'rini kim qamoqqa olganini aytishimiz shart emas. Biz bilamizki, o'g'rilarni militsiya ofitserlari qamoqqa oladi. Demak, shunaqa holatlarda passive voice bilan gaplar tuzganimizda gapimizning egasini eslatib o'tishimiz shart emas. Qadrli do'stlar, keyingi darslarimizda ko'rishguncha biz bilan ingliz tilini o'rganishda davom eting.